YouTube orqali pul ishlash haqida ayting. Misol, smartfonda o'ynab turgan o'yinni yuklab. Bu yerdagi umumiy qoida bor. Ya'ni shariatda pul topishda shar'iy yo'llari bor. Pul topishda shar'an qaytarilgan yo'llari bor. Inshaalloh Ramazondan keyingi rejalashtirganmiz. Ya'ni siyrat darslarimiz tugagandan keyin iqtisod haqida, ya'ni islomdagi iqtisod, ya'ni iqtisodiy fiqh, o'sha molni topish, sarflash, shuni orasida bo'ladigan boshqa har qanday iqtisodga aloqador bo'lgan shar'iy hukmlarni darslik sifatida boshidan o'sha iqtisod nima, mulk qanaqa bo'ladi, mulk necha xil bo'ladi, uni shar'iy o'rinlari qayer, topishdi, sarflashdi hammasi haqida islom olamidagi bu haqida mukammal bergan birorta iqtisodiy nizom yo'q dunyoda. Ya'ni islom olamidagi iqtisod haqida yozilgan kitoblardagi bunaqa hech qaysi boshqa bir xalqda bu darajada berilmagan. Lekin bugungi kunda ummat ko'pchiligi shundan xabarsiz, ya'ni juda ham uzoqda. Islomiy iqtisod haqida juda ham kam. Masalan, o'zbek auditoriyasida vallohu alam 1% mana shu narsa yoritilmaydi. Shuning uchun maqsad qilgan narsamiz islomiy iqtisodda o'sha har bitta sohasiga alohida to'xtalib, o'zi ancha uzun narsa bo'ladi, nasib qilganicha 5 oymi, 6 oymi, 1 yilmi, shuni bir chekadan qo'ldan kelgancha darslik qilib o'tish niyatimiz bor. Mana shu yerda umumiy to'xtalamiz. Chunki har bitta narsani xos o'zini, ya'ni pul topishni yo'llari bo'ladi. Masalan, YouTube orqali pul topsa bo'ladimi desa, o'zi YouTube orqali bir nechta varianti bor pul topishlikda. Ya'ni ba'zilari halol, ba'zilari harom. Har bittasining o'zini o'rni bor. Shuning uchun har bittasini o'zini o'rnini o'sha iloji bo'lsa darslikda yoritib o'tamiz. Siz aytayotgan endi o'yin orqali pul topishga keladigan bo'lsak, o'sha o'ynaladigan o'yinlar noshar'iy o'yinlar bo'lsa va shar'an bir pul topishlikni yo'liga teskari unda biror narsa bo'ladigan bo'lsa, umuman bu o'yinni ko'chirib olishligi ham uni orqasidan pul ishlab, ya'ni o'zi jondan jon pul bermaydi-da. Uni tarqatib, o'shini xizmati orqali narigi tarafdan pul oladi. Xizmati nimani evaziga bo'ladi desa, o'sha o'yinlarda ichida ko'rsatiladigan reklamalarni hisobiga o'yin o'ynaganlar narigi odamni o'sha beriladigan pulini qoplaydi. Shuning uchun lag'u narsalarni tarqatib, shu orqali pul yig'ayotgan odamlar shuni hukmini o'rgansin. Nimaga deganda aksar holatda harom bo'ladi. Nimaga deganda mana shu o'yinlari bugungi kunda birortasi shariatga muvofiq keladigan o'yinlar emas. Ya'ni o'z odamni vaqtini olib chalg'itish uchun juda ko'p narsalar bugungi kunda o'ylab topishgan. Shuning uchun buni tekshirish kerak har bittasini alohida. Ya'ni hozir bu umumiy savol bo'libdi-da. Umumiy bir hozir umuman mana shundan pul topishdi hammasi harom deb qo'ysak bo'lmaydi, nimaga desa ichida halollari ham bo'lishi mumkin biz bilmagan. Shuning uchun tekshirib har bittasiga alohida aynan mana bu narsa qanday desa shu narsani o'zini o'rganib turib, ya'ni unga pul berayotgan taraf nimani evaziga beryapti. Shuni bilinadi-da, agar haromga vasila bo'layotgan bo'lsa, demak haromga vasila bo'lib pul topishlik ham harom bo'ladi. Endi o'sha vasila bo'layotgan narsalarni ko'rishlik kerak. Chunki bugungi kunda o'yin deyotgan narsani ham turi ko'payib ketgan. Hatto ba'zi bir diniy ma'rifatlarni o'yin sifatida o'rgatadigan, masalan, ko'proq yosh bolalarga oddiy ilmi holda, oddiy fiqhiy masalalarda, namozda, tahoratda o'rgatish uchun qo'yiladigan shunaqa o'yinlar ham bor hozir. Yo'qsam tarixda o'rgatadigan o'yinlar bor. Endi albatta unaqa o'yinlar bo'lsa, uni olish, tarqatish, hatto uni orqasidan pul topish shar'an joiz bo'ladi misol. Shuning uchun u siz aytayotgan umumiy narsani xos ashi qaysi o'yin haqida, qanday unga berilayotgan pulni kim beryapti va o'rtadagi shartnoma, ya'ni nima qilsa qancha beradi, mana shu narsani voqeasini o'rganish kerak. Shar'iy bo'lsa bo'ladi, bo'lmasam bo'lmaydi. O'shuning uchun bunaqa narsalarga xos alohida har bittasiga to'xtalamiz.